Assalomu alaykum, qadri bilan qadrdonlarimiz. Xudo xohlasa, ertalabdan ishni boshlab oldik. Barcha kuningiz fayzi barakali bo'lsin. Ertalabdan Paton mashinamizga bitta 65 talik yangi salafan pachka Gold mashinamiz, propan to'rtinchi поколения, original запчастьlar, 100 talik Damas mashinamiz apparatni qo'yilyapti, xudo xohlasa. Italiya hammasi, Italiya original reduktor, full, hammasi original ekan. Miyamiz Polshaniki originali, eng yangi chiqqan miya, hozir eng oxirgi modelda. Trend Toyota ham keldi, ex original reduktorimiz. Bu tarafda запаска Toyotalik apparatni qo'yib beramiz, shuncha xizmatlarim bor. Bu tarafda 100 talik, bitta 65 talik qo'yib beryapmiz. Katta mashinamiz, kelaverasizlar. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, kamera kutganlar, sizlar bilan Ulug'bek bo'ldi. Har qanday metan propan xizmatlarimizga aloqa chiqib. Kuningizga fayzi barakali bo'lsin, bizni kuzatib boring.